Assalomu alaykum, qadrli kanal a'zolari, mana shu videoni ko'rib turganlar, Blender muxlislari. Bugungi darsda bizga o'sha arxitektura, interyer, eksteryer modellashtirishda juda ham katta yordam beruvchi bir addon haqida gaplashamiz, F-Spy degan. To'g'risini aytsam, bu F-Spy degan addonni ancha oldin eshitganman. Aniqrog'i, menga bu haqida shogirdim aytgan, Ulug'bek degan o'quvchimiz aytgandilar, menga F-Spy haqida birinchi marta ulardan eshitganman. O'zim o'sha interyerga ko'p, eksteryerga ko'p qiziqmaganligim uchun manimcha nima qilganman. Demak, boshladik. F-Spy haqida gaplashamiz, uni ishlatishni o'rganamiz va bu narsa bizga interyer, eksteryer bo'yicha ancha yordam beradi va xudo xolasa bu videodan keyin mana shu interyerimizni kelgan joyimizdan davom ettiramiz. F-Spy. F-Spy bu bepul addon Blender uchun. Umuman programma o'zi bepul va programmani addoni bor Blender uchun. Buning uchun F-Spy'ga kiramiz. Juda ham ko'p F-Spy'dan foydalanish bo'yicha tutoriallar, o'sha video uroklar mana o'zining saytida juda ham chiroyli qilib ko'rsatganman. Bu yerda tutorial bor. Buni yuklanglar, o'rnatinglar, mana download bepul hammasi. Donate qilishimiz mumkin agar kimdir interyer eksteryer bo'yicha ko'p ishlasa Blenderdan o'shani orqasidan daromad qilsa, albatta bu F-Spy'dan foydalansanglar bu narsaga biroz bo'lsa ham donate qilish juda ham yaxshi ish bo'ladi, juda ham xayrli ish bo'ladi. Va F-Spy addoni bor mana. Kontrol bilan ustiga bossanglar GitHub'ga o'tadi. GitHub'da buni kodini, ya'ni o'sha addonni shu masterni o'zini yuklasak bo'ladi. Mana mana bu kod degan joyga bosib download zip fayl qilamiz va faylni yuklagandan keyin uni masalan qayerga saqlaganimiz aniq esimizda bo'lishi kerak. Masalan, menda рабочий stolga tashlab qo'ydim, mana desktopga. Blenderga kirishdan oldin Blenderni mayli pastga tushirib turaylik. F-Spy'ga kiramiz. F-Spy, mana F-Spy kiramiz va bu yerga biza bemalol rasmni olib drag and drop qilib tashlashimiz mumkin. Masalan, mana bu rasmni olib, mana bunaqa tashlayman. F-Spy buni ochadi. Xiraroq qilib ko'rsatadi. Shu topa biza mana bu o'qlarni bemalol ushlab joylashtirishimiz uchun. Bu o'sha rasm bilan Blenderdagi referensni shunaqa joylashtiradiki, biza bemalol ishlab ketishimiz mumkin bo'ladi. Mana hozir buni amalda ko'ramiz. Vanishing point degan tushuncha bor F-Spy'da. Vanishing point umuman bu perspektiva kamera orqali olingan har qanaqa rasmda vanishing point bo'ladi. Bu narsa tutashish yoki yo'qolib ketish nuqtasi desak ham bo'ladi. O'zi vanish degani yo'qolib ketish degani ingliz tilida. Lekin bu rasmda biza tutashish nuqtasi deb olamiz. Bu F-Spy addondan foydalanayotganimizda aynan bu narsada biza tutash nuqtasi deb olamiz. To'g'risini aytsam, o'zini saytida yetarli darajada ma'lumot bor F-Spy'dan foydalanish haqida, masalan tutorial mana bu joyda yo'q, basicsda edi. Mana perspektivni rasmni qarasanglar, mana ketgan, mana bu chiziq ketgan, mana bu perspektiva. Ortografiyada yaqin uzoqligidan farqi yo'q, razmerlar bir xil ko'rinadi. Perspektivada masalan rels mana shu joyda turgan bo'lsa juda ham yaqin, uzoqlashgan sari kichkinalashib bir-biriga qo'shilib ketdi. Mana shu nuqta vanishing point. Juda ham qiyshayib ketgan yoki masalan ortografik kamerada olingan rasmlar F-Spy'da yaxshi ishlamaydi. Bu narsa mana bu yerda yozilgan, mana hammasi. Mana shu turdagi rasmlar ishlamaydi. Masalan, yoki o'sha panorama shaklidagi rasmlar, juda ham kuchli wide angle kamerada olingan rasmlarni F-Spy'da o'sha to'g'irlab olishimiz qiyin. Bundan foydalanib yasash qiyin bo'ladi, unga o'xshatish. Demak, F-Spy'ga tashigan rasmimizni bu rasmim ham juda ham distortion bor ekan, wide angleda olingan kamerada. O'shaning uchun ham buni men hozir sizlarga ko'rsataman qanaqa qilib. Men buni 1-2 marta test qilib ko'rdim allaqachon, o'shaning uchun tezroq buni bir joyga qo'yamiz. Masalan, mana bu chiziqni olamiz, mana bu chiziqni va mana bu pastdagi yoki mana bu chiziqni olamiz. Chunki bu bino agar to'g'ri modellashtirilgan, qurilgan bo'lsa, mana bularni razmeri bir xil, mana bu anaqalarni, nima deymiz bularni, qanaqadir bir chiziq plitkalarni, mana bularni ham razmeri bir xil. Va mana bu masofa bilan mana bu masofa bir xil bo'lsa, mana bu masofa bilan mana bu masofa bir xil bo'lsa, demak mana bunaqa qo'ygan chiziqlarimiz, o'qlarimiz
bizga to'g'ri hisob kitob qilishimizga yordam beradi. Umuman F spine'ni to'g'ri ishlashga yordam beradi. Mana ikkita dumaloqtuvchi shishalardan ushlab yurg'izsa bo'ladi. Yaqinroqga olib kelganda shiftni bosib tursa xuddi blenderni o'zidagi aniqlik, yuqori aniqlik bilan buni o'zgartirsak bo'ladi. Endi mana bu tomonni ham ushlayman. Ha, taxminan mana bunaqa olib kelaman. Shu ikkita yashilni bir-biriga o'sha parallelroq bo'lgan o'qlar bo'yicha qo'yishimiz kerak. Mana ikkita yashil, yashil Y o'qi. Blender bilan juda ham yaqin bu programmadagi kontrollar. Mana mana shu joyga iloji boricha to'g'rilab 100% millimetrgacha to'g'rilab chiqish qiyin. Millimetrgacha bari to'g'ri kelmaydi, u narsani kutmaslik kerak. Lekin anchagina bizga yordam beradi. Demak, mana buni ham qo'yib chiqaman, qizilni ham joylashtirib chiqaman. Qo'llagach mana shu joyga hozir mana qarasanglar o'chib qoldi mana bu yonidagi chiziqlar boya bor edi. Bu degani yaxshi ishlab turibdi. Tutash hozir mana bu ikkalasi tutashmaydigan yoki umuman hisob kitob qila olmayapti. Mana qarasanglar chiqdi mana endi joyiga tushdi mana. Taxminan mana shu burchakka qo'yaman yoki boshqa joyga qo'ysak ham bo'lardi masalan. Mana bu bilan mana bunga qo'ysak bo'lardi, bu bilan bunga. Lekin hozir ham menimcha yomon bo'lmadi. Lekin mana bu o'qqa, mana bu origin nuqta deyiladi. Buni polga qo'ygan yaxshi, buni polga, lekin qarasanglar Z o'qi pastga qarab qoldi. Mana Z o'qi. Buni hozir men blenderga import qilsam, kamera teskari qarab qoladi. Ya'ni tepadan pastga kallasi yerga qarab qoladi. Oyoq osmondan boshi yerdan bo'lib qoladi. Shuning uchun ham biz hozir nima qilishimiz mumkin? Biz X bilan Y o'qini almashtirib almashtirish orqali Z ni tepaga ko'tarishga harakat qilamiz. Masalan, X ni man Y qilib ko'raman. Buni X qilib ko'raman. Mana qarasanglar Z o'qi tepaga qaradi. Mana shu narsa bizga kerak edi. Ana endi buni to'g'ri ishlayotgan yoki ishlamayotganligini yaxshiroq tekshirish uchun mana shuni olib borib ko'ringlar biror chiziqqa. Mana bu chiziq qolib kelsak ham to'g'ri. Mana bu chiziq qolib kelsa, mana agar tushunayotgan bo'lsangiz nima qilayotganlik. Mana bu Y o'qini mana bu rasmni ustidagi obyekt, rasmdagi obyektlarni chiziqlar bilan solishtirib ko'ryapman. To'g'ri chiqsa mana shu chiziqlar. Demak, bizani o'sha programmamiz F-Spy yaxshi ishlayotgan bo'ladi. Yoki X o'qini bunaqa chiziqligi solishtirib, mana bunaqa o'tgan chiziqligi mana. Solishtirib ko'ring mana buni ustiga. Masalan, X o'qi yomon emas, mana anchagina yaxshi. Bu yerda biz o'zimiz shu hisob kitobi yana ham aniq chiqishi uchun o'zgartiradigan nastroykalarimiz bu yerda. Yo'q, biza ko'radigan programma biza uchun hisoblab beradigan rezultat. Guide'lar bor, guide yoqamiz. Masalan, X, Z grid qilamiz. Mana gridni bundan mana bunaqasi olib kelib ko'ramiz. Masalan, pastini mana bu yerga to'g'rilayman. Yomon emas. Mana pastini mana bu joyga to'g'riladim mana. Mana bu yerdan ushlab, mana bu chiziqlarga to'g'rilab ko'ramiz. Masalan, mana biror chiziqqa yomon emas. Mana bu chiziqlarga to'g'rilaymiz. Hammasi yaxshi. Endi bu tomonlama ko'ramiz. Yerga qo'yib ko'ramiz masalan. Juda 100% akkuratni bo'lmagan bilan juda yomon emas. Mana bu yoqqa qo'yib ko'ramiz. Yaxshi. Mana bu yoqqa qo'yib ko'ramiz. Yaxshi. E'tibor qilgan bo'lsangiz, X, Y, X, Y o'qlari yaxshi, lekin Z o'qiga e'tibor qildi. Tikka o'qqa. Mana bu joyga, mana bu chiziqqa. Mana. To'g'ri kelmayapti mana bu bilan. Mana bu bilan to'g'ri kelmayapti, qaranglar. Mana bu chet bilan ham to'g'ri kelmayapti. Yoki bu tomonga olib kelamiz. Mana bunisini olamiz va bu yoqqa olib kelamiz. Mana bu burchi. Mana bu chiziqlarni qaranglar. Tepaga ketgan chiziqlar. Mana mana bu tepaga ketgan devordagi chiziqni qaranglar. Devordagi chiziqni va bizani anaqamizni guide'imizni chiziqni qaranglar. O'rtasi to'g'ri kelishi, lekin chetlari to'g'ri kelmayapti. Mana. Demak, Z o'qida muammo bor bizada. Z o'qini to'g'rilashimiz kerak. Buning uchun men hozir buni off qilaman. Xo'p, bizda mana bu joyda reference yo principal point degan joy bor, principal point. Mana shu joydan to'g'rilasak bo'ladi. Masalan, bosaman va from third vanishing point. 3-chi o'q kerak bizga. Mana buni bosaman va 3-chi o'qni ham belgilashimiz kerak endi. Masalan, 3-chi o'qni mana men bu ikkita nimadan olsak bo'ladi, chiziqni. Mana buni olib kelaman. Mana shu burchakka qo'yaman. Shu qorani bir chetrog'iga. Bu yoqni tepaga qaratamiz. Taxminan mana shu burchakka, mana shu burchakka qo'yaman. Bunisini olib kelamiz mana bu yoqqa.
Hop, shift bilan yuraman aniqlik uchun. Va mana buni tepaga qaratamiz buni. Shu atrofga qo'yamiz mana. Endi menimcha juda ham aniq bo'lib ketmagan bo'lsa ham. Hop, balki anchagina to'g'ri bo'lgandir. Mana endi mana bu guide'da ko'ramiz birortasini. Mana misol uchun mana buni. Mana mana bu chiziqlarga qaranglar, tepaga qarab ketgan chiziqlarga. Tepaga qarab ketgan chiziqlarimiz anchagina to'g'ri. Mana bu chiziqlarga qaranglar, hammasi to'g'ri. Mana bu tomonga olib kelamiz masalan, mana bu burchakka. Hop, yomon emas mana chiziqlar. Mana. Guide kerak emas, of. Endi mana bu originni biz yerga qo'yishimiz kerak, polga qo'yishimiz kerak, iloji borchi. Mana bu mana bu joyga qo'yib qo'ysak ham bo'ladi masalan. Iloji borchi mana shu pol qayerda bo'lsa, o'sha joyga qo'yishga harakat qilish kerak buni. Chunki buni men Blenderga import qilganimda, mana kamera o'sha yerdan qancha deb balandlikda bo'lsa, o'sha mana bu floor bor Blenderda, o'sha floorga mana shu floorni, ya'ni polni to'g'irlab berishga harakat qiladi. Bu. Mana shu bizani nastroykamiz. Menimcha yomon chiqmadi, masalan. Birorta boksni olib yerga qo'yib ko'rsak ham bo'ladi. Xo'p, endi buni saqlaymiz. F-spy faylni save. Desktop. Desktop rabochiy stolga saqlaymiz. Masalan, men misolchi interior deb saqlab qo'yaman. Endi bu narsani biz Blenderda ochishimiz uchun Blenderga bizani F-spy addonimizni ustanovka qilish kerak, o'rnatish kerak. Men allaqachon Blenderda F-spy addonni o'rnatganman. Edit preferences mapda install va men rabochiy stolga qo'yib qo'ydim mana. Rabochiy stolda mana buni bosib install qilamiz, bo'ldi. Keyin aktivatsiya qilamiz. Men yozib ko'raman mapda, menda o'sha bor. FS mana F-spy import F-spy project. Uni qanaqa qilib yuklaymiz? Uni yuklashdan oldin men sizlarga bir narsani aytib o'tmoqchiman. Sizlar aynan mana shu F-spy addonni o'zini mana faylni tashlab qo'yaman. Kanalimizga Telegram kanaliga yuklab olishingiz mumkin. Telegram kanalda mana bu rasmni ham tashlayman. Buni ustish va bu rasmda boshlagan interior proyektim YouTube kanalimizda bor. YouTube kanalini ham linki o'zingiz sizlar buni YouTube kanalda ko'rib turibsizlar menimcha-da. Xo'p, demak Telegramga kanalimizga kirib, ularni yuklab olishingiz mumkin. YouTube kanalimizda o'sha interior aynan mana shu hozir ko'rib turgan videolarni playlisti bor. O'sha playlistda interior boshidan boshlangan. O'sha narsani F-spy bilan qilib ko'ringlar. O'sha videolardan o'rganib ko'ringlar. Endi like ham bosib qo'yinglar. Qanaqa qilib import qilamiz? Mana bu floor kerak emas bizga. Kamera mayli tursin. File import F-spy. Bosamiz. Desktop interior F-spy. Bosamiz. Mana qarabsizlarki, o'sha eslasanglar, mana bu burchakka qo'ygandim. F-spy da originni eslasanglar mana. Mana X o'qi, mana Y o'qi. Mana X o'qi, Y o'qi. Kamera xuddi shunaqa qilib, mana bu kamera bizga endi kerak emas. Mana qo'yib berdim. Endi bemalol modellashtirsak bo'ladi. Qanaqa modellashtiramiz? Bu o'zi qanaqa bu rasm bu yoqqa tushib qoldi. Mana mana bu kamera, mana bu kamera. Kamerani o'zi qishaytirib to'g'rilab ber. Mana focal lengthlari 69 nechidir. Xo'p, kameraga background image bor. O'sha joyga avtomatik tarzda rasmni yuklab, opacity'ni mana 0.4 qilib qo'yaman. Yoki hattoki 0.2 ham yomon emas mana. Va modellashtirishni boshlasak ham bo'ladi. Masalan, Shift A, plane oddiy. Plane, bu plane mana bu joyini olib kelamiz. GY. Mana bu chiziqni olib kelaman. To'g'ri kelish uchun buni GY control bilan yurib kelsak ham bo'ladi mana. Endi bu tomonini GX qilib nari yoqqa olib ketamiz. Mana bu joyga burchakka olib kelaman mana. Mana shu burchakda turish kerak menimcha. Mana shu burchakda, может, biroz orqada GX. Mana. Va mana bu tomonini ushlab GY qilib bu yoqqa. Mana qaranglar, o'zi birdaniga to'g'ri keladi. Bu tomonini bo'lsa orqaga GX bu yoqqa.
hammasini belgilab i bilan tepaga o'stiramiz mana tepaga. Xo'p, qarabsizlarki, xona taxminan tayyor, lekin xonadan tashqari qolib ketdi. Buning uchun mana bu face ni ushlab GX qilaman. Nimagaki biz xonani chekirishimiz kerak. Mana xonani chekirdik. Wireframe dan qaraymiz. Endi nimadir yasab ko'rishimiz kerak. Masalan, mana face ni olib Shift D X bu Y bo'yicha biroz chiqamiz. Mana bunaqa. Biroz, masalan, S bilan kichikroq qilaman bunu. GZ pastroqqa tushamiz. Va mana SZ SY yo'q X GY yo'q X GZ tepaga olib chiqamiz. Yaq, uzr. Kechiramiz, kechirasiz. Xo'p. Demak, mana bu H, mana bu ularni buni GY qilib, X qilib. O'sha o'qni eslab qolish biroz qiyin bo'lishi mumkin boshida to'g'risi. GZ. Aynan qaysi o'q qaysi tomonga qaragani GZ. Qarasizlar, juda ham yaxshi bu narsa, bu SPY degan addon. Ya'ni birdaniga mana shu face nima alohida ajrata olay, P selection. Keyin buni ichiga alohida kirib, I biroz o'stiramiz mana. Mana televizor o'zi bor. Bu televizorni Ctrl L, Shift D, X, P bilan alohida obyekt qilaman. Buni endi bundan biz rasm maqsadida ham foydalansak bo'ladi. Oldiga kelamiz, yana ham yaqinlashtiramiz, GY qilib. Kameradan qaraymiz. Hop, GZ, SX, SX, yo GX. Mana. Demak, tepasini alohida ushlab GZ. Qarasizlar, hamma narsa to'g'ri kelaveradi. Juda ham ishimizni osonlashtiradi bu SPY. GX. Endi asosan interior eksteriorni hamma ishni osonlashtirmaydi. Mana shu face ni A bilan biroz kirgizib, I bilan biroz kirgizamiz mana. Qarabsizki, hamma narsa sekin-sekin joyiga tushib boshlaydi. Mana bu narsani ham misol uchun Ctrl R mana bu yoqqa olib kelamiz mana. Qaranglar mana. Mana shu chizig'i o'tish kerak. Ctrl R pastdan bitta olamiz. Mana bu yoqqa olib kelamiz. Hop, iloji boricha GZ tepani ham Alt bilan ushlab, tepasi normal, menimcha GZ yoki G G qilishimiz mumkin. Ctrl R bilan bunaqasiga o'tkazamiz, olib kelamiz. Ko'rib turgan bo'lsanglar, faqatgina nimada ishlash orqali qilib turamiz hamma ishni. Kameradan qaragan holatda, kameradan chiqmasdan GG biroz suramiz mana bu yoqqa. Endi mana bu face bilan mana bu face ni X bilan o'chirsam, bu face-larni keyin bu ikkalasini F qilamiz. Bu ikkalasini ham bridge qilishimiz ham mumkin edi buni, lekin juda ham oddiy bo'lganligi uchun bridge qilib o'tirmaymiz. F. Mana. Endi qarabsizlarki, mana nima ham paydo bo'ldi, tayyor bo'ldi. Bu yoqlari ham to'g'ri keladi mana. Yoki mana bu oynani ham qilib qo'yishimiz mumkin birdaniga. Masalan, mana bu yoqqa qo'yamiz. Yaqinroq GG yana ham to'g'rilaymiz. Ctrl R bilan pastini bitta olib chiqamiz mana. Ishimiz qanchalik oson bo'lib ketdi. Tepaga, mayli tepaga qo'ymaymiz, mana shu katta bo'lgan face-ni. Mana bu face-larni hammasini ushlaymiz. Adashmasam, da, hammasini ushlaymiz. I bilan biroz tashqariga o'stiramiz mana, mana shunaqa qilib. Mana qarabsizki, qanaqadir bir oynaga o'xshagan narsasi ham уже tayyor. Demak, mana shu bizani FSPY bo'yicha nimamiz, darsimiz
bizani kuzatib boringlar va bundan keyingi dars mana shu interyerni qayerga kelib qolgan bo'lsak o'sha joydan davom ettirishni boshlaymiz va mana shu interyer bizda baribir tugashi kerak, xuddi shunaqa chiqishi kerak shu interyerimiz. Bundan buyog'iga ham SFI'dan foydalanishda davom ettiramiz. Keyingi darsimiz aynan o'sha SFI'dan foydalangan holatda davom etadi. O'sha mana bu yoqdagi match qilish uchun mana bu obyektlarni bizani modelimizga match qilish uchun FSPI'dan foydalanamiz. Bu addonni yuklab olinglar hoziroq, kanalimizga a'zo bo'lib qo'yinglar. Yoqqan bo'lsa video like bosib qo'yishinglar mumkin. Telegramdan yuklab olinglar FSPI addonni. Programmani o'zini ham balki tashlab qo'yaman. Salomat bo'linglar va biz bilan o'rganishda davom etinglar.